O'zimni sog'indim, beg'ubor o'zimni. Yomg'ir ostida qo'l kiyimim bilan yugurib yurgan, osmonga boqib, har bir bulutni biror bir jonivorga o'xshatgan o'sha beg'ubor o'zimni sog'indim. O'yinchoqlarga nom qo'ygan, har biri bilan alohida suhbat qurgan, eski daftarga katta-katta orzularni chizgan o'zimni sog'indim. Ertalab uyg'onganda quyoshga qarab jilmaygan, kechqurun yulduzlarga tikilib tilak tilagan o'zimni sog'indim. Barglardan pul yasab, do'stlarimga mana do'kon ochdim deb mehmon qilgan o'zimni sog'indim. O'sha hech kimga yomonlik tilamagan, hatto ari chaqqanda ham ehtimol u adashgandir degan o'zimni, onamni, otamni, o'sha beg'ubor bolaligimni juda sog'indim. Bolaligimni sog'indim.